savdo nuqtalari, ijtimoiy soha obyektlari singari bekatlar ham shahar infratuzilmasining asosi hisoblanadi. Bugungi kunda har jabhaga jadal kirib kelayotgan innovatsion loyihalar yo'lovchi tashish tizimini ham jonlantirib, natijada xizmat ko'rsatish sifati muntazam yaxshilanib boryapti. Endi bekatlar faqat kutish nuqtasi emas, balki yo'lovchilar vaqtlarini qulay sharoitda mazmunli o'tkazishlari mumkin bo'lgan obyekt hamdir. Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida 10 ta aqlli bekatlar qurilishi boshlangan. Aqlli bekatlarimiz eng asosiysi yo'lovchilarimizni qulayliklarini oshirish. Mana Termiz shahrimiz eng janubiy shahar bo'lgandan keyin bitta iqlim o'ziga xos issiq, shuning uchun bu aqlli bekatlarda mana sovutgichlarimiz bor, quyosh panellari qo'yilib, ular yo'lovchilarga mana telefonlarini quvvatlash imkoniyatlarini beradi. Undan tashqari aqlli bekatlarimizda o'ziga xos bir yangilik bo'lgan internet Wi-Fi'lar o'rnatilgan. Birinchi bo'lib O'zbekistonda davlat sherikchilik asosida qurilgan bo'lib, bu yerda bir tadbirkorlar faol qatnashib, zamonaviy bekatlarning qurilishi mana yakunlandi. Bunaqa aqlli bekatlarimiz albatta qolgan viloyat tumanlarda ham barpo etilishi ko'zda tutilgan. Aqlli bekatning ochilish marosimi 30-iyun, yoshlar kunida tashkil etilgani ham bejiz emas. Zero, yurtimizda mana shunday innovatsion loyihalarning aksariyati yosh tadbirkor va ishbilarmonlar tomonidan amalga oshirilyapti. Olimjon Safarov ham mazkur bekat loyihasini anchadan buyon o'ylab yurgan edi. Joriy yil boshida davlatimiz rahbarining viloyatimizga tashrifi hamda yosh tadbirkorlar bilan uchrashuvi loyihaning hayotga tatbiq etilishiga turtki bo'ldi. Bekatni qurish rejasi menda 2 yil oldin paydo bo'lgan edi. Joriy yil boshida viloyatimizga prezidentimiz Shavkat Miromonovich tashrif buyurganlarida innovatsion vazirligi bilan birgalikda bu bekatlarni loyiha proyektini, ya'ni prezentatsiyasini prezidentimizga taqdim qilgan edik. Bu bekatimizni nomini muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich aqlli bekat deb nomladilar. Bu bekatimiz xalqimiz uchun xizmat qiladigan bekat. Juda ko'p qulayliklar, ya'ni yozda salqin, qishda issiq. Bu yerda ikkita narsa o'ylangan, ikkita manfaat o'ylangan. Ham tadbirkorni ishlik qilish, ham xalqimizga foyda beradigan bu aqlli bekat. Hozirgi kunda mana foydalanishga topshirdik. Keyin 2019-yil 1-kvartalda o'zimizni shahrimizga mos keladigan avtobuslar olib kelish rejasidamiz. Endilikda Termiz shahrining Al-Hakim at-Termiziy va Alisher Navoiy ko'chalari bo'ylab mana shunday qulayliklarga ega bo'lgan ko'plab bekatlar barpo etiladigan bo'ldi. Faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalar rivojlantirish yili munosabati bilan mana Termiz shahrimizda aholiga va shahrimiz mehmonlariga qulay sharoitlar, xizmatlarni ko'rsatish maqsadida mana birinchi ilk aqlli bekatimizni ochilish marosimi bo'lib o'tyapti. 2018-yil oxirigacha bunaqa aqlli bekatlardan yana 60-tasini qurish rejalashtirilgan. Albatta, buni biz xalqimizni bir qulay sharoit yaratish uchun albatta yil oxirigacha bu aqlli bekatlarni hammasini qurib, bitqazib xalqimizga foydalanishga topshiramiz. Bu yerda yo'lovchilar cheksiz internet xizmatlaridan foydalanishlari, tamaddi qilishlari, aloqa vositalarini quvvatlab olishlari, mobil operatorlar yoki kommunal xizmatlar uchun to'lovlarni amalga oshirishlari ham mumkin. Xullas, hayotimizning har bir kuni innovatsion texnologiyalar, yangi va foydali loyihalarning amalga oshirilishi bilan takomillashib bormoqda. Bundan esa avvalo xalqimiz, sizu biz ham birdek manfaatdor va mamnunmiz. Qolaversa, bunday bekatlarga ega zamonaviy shaharlar har qanday xorijiy sayyohni ham o'ziga jalb eta oladi.